Assalomu alaykum, Fayzli oshxonaga xush kelibsiz. Bugun sizlarga juda ham mazali, og'izda xuddi muz qaymoqdek erib ketadigan musli 3 shokolad tortini tayyorlashni ko'rsatib bermoqchiman. Fayzli oshxona. Demak, tortimizga biskvit tayyorlab olamiz. Birinchi bo'lib ishimizni quruq mahsulotlarni aralashtirib qo'yishdan boshlaymiz. Elekka 90 gram, ya'ni yarim stakanga yaqin oliy navli un, 20 gram kakao va 1 choy qoshiq razrixli etil solib, hammasini elekdan o'tkazib aralashtirib qo'yamiz. Endi boshqa idishga 2 dona tuxum, chimdim tuz, 1 choy qoshiq vanilin va 100 gram shakarni solib, ocharib, quyilvagunicha mikserda ko'pirtiramiz. Tuxum qanchalik yaxshi quyilsa, shunchalik biskvitimiz ham yaxshi chiqadi. Mana ko'rganingizdek quyilib, mikser izlari tushadigan bo'ldi. Endi 90 ml issiq sutga 40 gram sariyog'ni qo'shib, ergunicha aralashtiramiz. Keyin uni quruq mahsulotlarimizga qo'yib, yana aralashtirib olamiz. So'ng ko'pirtirilgan tuxumni yarmini solib, tuxumni cho'ktirib olmasdan sekin hammasini birlashvagunicha aralashtiramiz. Buni qolgan tuxumli massaga qaytarib qo'yib, lopatkada pastdan tepaga qarab aralashtiramiz. Ko'rganingizdek, juda ham suyulib ketmagan vazdushniy xamir bo'ladi. Biskvit xamirini diametri 20 cm li qolipga qo'yamiz. Va 180 darajada qizigan duxovkaga taxminan 25-30 daqiqaga pishirgani yuboramiz. Biskvit pishganidan keyin uni duxovkadan olib, xonada iliguncha qoldiramiz. Iligan biskvitni qolipdan ajratib, uni namligi, mazasi va ushoqlanmasdan yaxshi kesilishi uchun kamida 1 soatga paketga o'rab qo'yamiz. So'ng o'tkir pichoq bilan biskvitimizni 2 cm li qalinlikda tekis qilib kesamiz. Biskvit qancha tekis kesilsa, tort shunchalik bir tekisda bo'lib, chiroyli chiqadi. Biskvitni idishga qo'yib, sut yoki shirin suv bilan namlantiramiz. Tortning yonlari tekis bo'lib chiqishi uchun atsetat plyonkasini o'rab, qolipni biskvitga qattiq qilib qotirib qo'yamiz. Atsetat plyonkasi bo'lmaganlar qalinroq salofan papkalardan qirqib foydalansanglar bo'ladi. Biskvitni tayyor qilib oldik. Endi musli qavatlarimiz uchun angles kremini tayyorlashga kirishamiz. Birinchi bo'lib tez eruvchan 10 gram halol jelatinni 5 osh qoshiq muzli suv bilan bo'ktirib qo'yamiz. Gazga qo'yiladigan idishga 1 dona tuxum, 2 osh qoshiq shakar solib, avval yaxshilab aralashtiramiz. Keyin unga 90 ml sutni qo'shib, pastroq olovda bitta qaynab chiqqunicha pishiramiz.
Mana shunaqa bilqillashi bilan gazdan olib, qumog'lari ketishi uchun elakdan o'tkazamiz. Issiqligida bunga qora shokoladni qo'shib, birlashgunicha aralashtiramiz. Muzdan tuxum hidi kelib qoladi deb qo'rqmanglar. Qaynatayotganimizda ozgina hidi chiqadi-yu, lekin shokolad qo'shganimizdan keyin umuman hidi bilinmay ketadi. Boyaga evitib qo'ygan jelatinimizni 10-15 sekundga mikroto'lqinli pechda eritib, uni ham qo'shamiz. Ehtiyot bo'lasizlar, jelatin qaynab ketishi kerak emas, bo'lmasa u o'z kuchini yo'qotib qo'yadi. Gramm muzdek yog'li qaymoqni venchik izlari yengil bo'lib tushgunicha yoki erigan muz qaymoqqa o'xshagan bo'lgunicha ko'pirtiramiz. Qaymog'imizning quyuqligi shunaqa bo'lishi kerak. Endi bu qaymog'imizni iligan shokoladli massaga qo'shamiz. Xohlaganlar shu joyida 2-3 tomchi vanil ekstrakti qo'shib yuborsanglar bo'ladi. Lekin men shokoladni mazasini kesishini xohlamaganim uchun qo'shmadim. Tayyor bo'lgan muzni biskvitli qolipga qo'yamiz. Muz yaxshi joylashishi uchun qolipni sekin silkitib, buni muzlatgichga taxminan 1 soatga qotgunicha olib qo'yamiz. Xohlasanglar muzxonada tezroq qotirib olsanglar bo'ladi. Meni muzxonam bo'sh bo'lmaganligi sabab muzlatgichimni eng muzli gradusiga yoqib qo'yib qotirib oldim. Muz qotishiga 15 daqiqalik qolganida ikkinchi shokoladli qavatimizni tayyorlab turamiz. Uni ham shu tarzda tayyorlaymiz, faqat farqi qora shokolad o'rniga sutli shokolad bo'ladi. Tortillaning har bir qatori bir xil bo'lib chiqishi uchun barcha mahsulotlarni tarozida o'lchab tayyorlashingizni tavsiya qilaman. Eritilgan jelatin, ko'pirtirilgan qaymoq, qotgan muzimizning ustidan sutli shokoladli muz quyib, qolipni yana sekin silkitamiz va iloji boricha qiyshaytirmasdan muzlatgichga olib qo'yamiz. Oxirgi oq shokoladli qavatni ham shu ikkala qavatgidek tayyorlab qolipga qo'yamiz. Tortimizni yaxshilab qotib, o'zini ushlab olishi uchun 4 soatga yoki kechqurun bilan muzlatgichda qoldiramiz. Tort manda kechqurun bilan turdi. Endi buni qolipini yechib, lentasidan tekis silliq ko'chishi uchun bir sidra fen qilib olamiz. Va sekin astalik bilan lentani osonlikcha ko'chiramiz. Shu bilan mana shunaqa juda ham chiroyli, mazasi hammaga birdek yoqadigan tortimiz ham tayyor bo'ldi. Buni hatto bezatish ham shart emas, chunki u shundoqligicha ham chiroyli ko'rinishga ega. Ushbu retsept bo'yicha tortni barchalarga tayyorlab ko'rishingizni albatta tavsiya qilaman.
Videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Fayz oshxonamiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalimizga va Instagram sahifamizga ham obuna bo'lib, uni yaqinlaringiz bilan bo'lishing. Keyingi video retseptlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.